Bozordagi narx-navolar qanaqa? Qimmatmi, arzonmi? Baland, baland, конечно, baland. O'zing ham bilasan balandligini, hamma ham, man bu ham biladi balandligini. Faqat hech kim hech kimga hech narsa demaydi. Baland, tamom. Nima bo'lardi? Go'shtlar narxi oshib ketgan, hamma narsa borgan sari oshib boryapti, hech arzonchilik bo'lmayapti. Aholini puli, topgan puli yetmayapti u narsaga. 1 kilo go'shingizni o'zi palon pul. Oldin judayam yaxshi edida, go'sht olsangiz нормальный edi. Hozir judayamda otni kallasi bo'lib ketgan. Nimani o'ylashyapti, bilmadim. Narx navolar ko'tarilyapti, rahbarlar qarashmayapti. Judayam narx navo yuqorida, hech nima oshgandan oshyapti, hammasi mustaqil oshyapti. Hech ham yetmaydi. Ha, hozir mana go'sht olishim kerak, lag'monga bozor qildim, o'zi 200dan oshiq pulim ketdida. Hozir mana bu yerda arzonlashtirilgan go'shtda, bu yerda yarmarka ekan, kilosini 80 000 deyishyapti. Suyagi bilan ekan. Manga lahm kerak, o'shanga hozir lahm go'sht sal barakali suyakliga nisbatan. Qimmat, конечно. Ko'tarilgan. Go'shtlar qimmat. Ko'p narsa. Man hozir go'sht olishga keldim. Ну, go'shtlar 150, shunaqa мясный lari. Bir hafta oldingi narxlar yo'qda hozir уже. Ha, bala, hozir mana go'shtni ham 140dan oldikda. Unaqa emas edi o'tgan yili. Bir hafta oldin, 10 kun oldin unaqa emas edi narxlar. Qimmat narx navolar, go'shtlar, kartoshka, piyoz, hammasi qimmat. Bizga o'xshagan pensionerlar вообще ololmayapmiz. 1 million pensiya olaman, yetmaydi. Hozir mana yog'larni 20 000dan olyapman. Hech qanaqa bir bizga hech qanaqa anaqa yo'q, yordam yo'q. Nimasi anaqa elga xizmat, hammasi baland narxlarda. Kartoshkalar 7000, 8000dan olyapmiz. Bozorda bayram oldi qimillab qo'ying, ko'tarilib ketgan narx navo. Ja unaqa sezilarli emasu, lekin baribir ozgina ko'tarilgan. 5000, 10 000larga hamma narsa ko'tarilgan. Tovuqlar qimmat bo'lib ketgan hozir, pomidori, bodringlar qimmatroq sal. Narx navolar zo'r, o'ziga qarab yaxshi narsa qimmatroq, yomon bo'lsa arzonroq.